بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته alhamdulillah alloh taoloni tofiqi rahmati madadi bilan bizlar tarixul mazahib ya'ni mazhablar tarixi degan darslarimizni yigirma sakkizinchisiga yetib keldik alhamdulillah oxirgi darslar allohu alam alloh madad bersa yani de yana bir ikkita dars bo'ladi shu bilan tugaydi bugun yana taqlidga qarshi turgan hozirgi asrimizdagi va o'n to'qqizinchi asrdagi olimlar haqida gaplashamiz o'tgan darsda bizlar o'n to'qqizinchi asrda ijtihod bayroqlarini baland ko'targan so'ng ba'zi aqidaviy yo siyosiy yo fiqhiy masalalarda adashib ketgan olimlarni misol keltirgan edik agar eslaringizda bo'lsa o'sha olimlardan kimlar o'n to'qqizinchi asrda eslarigizda qolgan bo'lsa afg'onistonlik bir olim bo'lgan edilar jamaluddin al afg'oniy degan esingizdami bir ming sakkiz yuz o'ttiz to'qqizinchi yilda tug'ilib bir ming sakkiz yuz to'qson yettinchi yilda vafot etganlar aslida afg'onistonlik keyin safar qilib misrga kelib istiqomat qildilar u zot siyosatdan tashqari diniy va dunyoviy ilmlarni jumladan taqlidni va davlat korrupsiyasidan xoli bo'lish ideologiyasi bilan chiqqan olimlardan birlari edilar ana shu jamaluddin afg'oniyni nima sabab ekstremistik aqidalar u kishiga kelib ahli sunna va jamoa u kishiga bir shubha bilan nazar soldi esingizdami masonlar bilan masonlar guruhiga qo'shilib ketganligi sabab dedilar o'sha paytda yangi kelayotgan sharqda va insoniyatni aqlini nima tutdilar naqldan ustun tutdilar eslarigizda bo'lsa agar aql naqldan ustun dedilarda de, shu bilan ya'ni ahli sunna va jamoani aqidasidan biroz og'dilar lekin boshi shu taqlidga qarshi bo'lib chiqqan olimlardan bo'lgan keyin u kishini shogirdlari muhammad abdu esingizdami muhammad abdu u kishi inglizlar yordamida misr muftiysi bo'ldilar koloniyalizm boshlandi o'sha sabab misr muftiysiga aylandilaru o'shandan boshlab g'ayri oddiy fatvolar bilan chiqa boshladilar aslida ko'r ko'rona taqlidga qarshi bo'lib chiqqan olim boshida yaxshi ideologiyalar chiqqan keyinchalik har xil g'ayri oddiy aqidalari biroz og'gan narsalar bilan chiqdilar ya'ni ekstrim modernizm deydiyu zamonaviylashgan sof aqidadan og'ib hatto uning fiqhiy hukmlariga ham ta'sir ko'rsatdi qur'ondagi tafsirlarida eslaringizda bo'lsa agar fil voqeasida bir g'aroyib voqeani nima o'sha mo'jiza nima bo'lgan edi fil voqeasida baakaloh qushchalar og'izlarida va qo'lchalarida toshlar olib kelib abraha va uning lashkarlarini chin parchin qilib tashlagan edi alloh taoloning mo'jizasi sodir bo'lgan edi shunaqami muhammad abdu o'sha zamonning olimlari ya'ni zamonaviy olimlarga o'zlarini nima deydi bir e, uzrlarini aytib bu mikrob bo'lgan aslida dedi qushchalar toshchalar emas bu mikrob sabab o'lib ketgan lekin buni shunaqa bir talqin qilishgan deb alloh taoloning mo'jizalarini inkor qilib boshqacha talqin berishni boshlashdi o'sha payt olimlar qarang bundan oldingilari ham xuddi shunaqa yangi boshlab keyin og'ib ketishdi shunaqa ka qilib zamon charxvalaga aylanyapti qarang hozirgi zamonaviy olimlar e, avvali madinadan o'qib e, misrlarga borib arab tilini misr juda chiroyli o'qib qur'onlarni habs qilib keyinchalik mana shu yevropa diyorlariga tarqalib ketishsa agar o'sha universitet doktorlar professorlar phdlar bilan birga o'tirib bahs munozara qilib o'zini dinini izhor qilishni uyalib tolib ilmlar bilishadi o'tgan ya'ni qur'on sunnat imom buxoriyda kelgan sahih hadislarni inkor qilib mana qiyomatda keladigan yajuj majujni hozirgi qo'shtirnoq ichidagi ba'zi ahli ilmlar bu kinolarda bo'ladigan zombilar deb chiqishdi aslida de yajuj majuj yo'q bu narsa bu mumkin keyinchalik shu zombiylar chiqib mojet innoplanetyanlar kelib nimadir bo'lib shunaqa narsa bo'ladi bu yajuj majuj degan narsa yerda yo'q deyishdi shu yaqin yillarda hozirda endi yuqorida aytgan edik o'tgan darslarda niqob haqida ko'p xotinlik haqida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ko'p xotinlari bo'lganliklari haqida va bunga targ'ib bo'lganliklari haqida ochiqdan ochiq açık, qarshiliklar chiqyapti ko'p xotinlik sunnat emas kim aytdi bu bekor gap soqol hech narsa emas olib tashlasa ham bo'ladi aslida mo'ylov qo'yish kerak mo'ylov bu bizni urfimizda chiroyligina mo'ylov qo'ysa yaxshi bo'ladi degan gaplar chiqyapti niqob u, u, u umuman bo'lmaydigan gap niqob kerakmas bizga milliyligimiz deb chiqib ketyapti qarang zamon qanday bo'lgan bo'lsa charxpalak aylanar ekan har asrda shunaqa bir chiqib ketadi cho'qqigayu yana bir tushib ketadi allohi mustaan xullas ana shu jamaluddin avg'oniy bilan muhammad abdu shogirdi haqida gapirdik va qolgan ulamolar haqida gapirdik ana endi sekin sekin yaqinlashib kelyapmiz yigirmanchi asrda taqlidga qarshi turgan olimlar haqida gaplashamiz ho'p ulardan ihvanul muslimin asoschisi bo'lgan ya'ni musulmonlar musulmon birodarlar tashkilotiga asos solgan hasan al banna hasan al banna aslida bir ming to'qqiz yuz oltinchi yilda tug'ilib bir ming to'qqiz yuz qirq to'qqizinchi yilda ikkinchi o'n ikkinchi fevralda vafot etgan ya'ni iqvanul muslimin musulmonlar ya'ni musulmon birodarlar zamonaviy islom harakatini asoschisi bo'lgan u kishini aqidasi ideologiyasi nima bo'lgan odamlarni islomga qaytishiga shariatni islom ya'ni qonunlarini qo'llashga dinni davlat ishlaridan ajratishga urinishlarga qarshi turishga va musulmon mamlakatlarda tarqalayotgan dunyoviylikka qarshi kurashishga davosini davosinihiqilgan olimlardan edilar hasanul banna va shuningdek musulmon birodarlar ya'ni ahli sunna metodologiyasi va sufiylik haqiqatidan foydalangan holda salaflar yo'lida islomga da'vat qilishni ta'kidlagan olimlardan bo'lgan bu degani zamon bilan salaf solihlarni aqidasini birlashtirib va ba'zi sufiylik haqiqati deyiladi sufiylik toifasidan u uyoqdan olib bir iqvanul muslimin degan bir tashkilotni jamiyatni sababchisi bo'lgan hasanul banna jumladan hasanul banna siyosiy hokimiyat sport guruhi ilmiy badaniy uyushma iqtisodiy kompaniya va ijtimoiy g'oyalarni ham olg'a surganlardan edi boshida xuddi boshqa tashkilotlarda ba'zi xato kamchiliklar ko'ringanidek musulmon birodarlar ya'ni iqvanul muslimda ham to'g'ri va noto'g'ri fikrlar bo'lgan endi shu uyushma hozirgacha yevropalarda arab diyorlarida sudanlarda bor vakillari bor musulmon ulamolari bor peshvolari bor hatto misrda yaqin yillarda o'sha uh, podshohlikka prezidentlikka da'vo qilganlardan bo'lgan prezidentlardan biri ihvanul musliminga uh, a'zo bo'lgan endi u yerda xato kamchiliklar bor deb ba'zi ahli ilmlar aytishgan har bir tashkilotda uyushmada bo'lgan edik bunda ham bo'lgan lekin bular mazhablarni va musulmon ummatini birlashishiga shariatni hukm qildirishga harakat qilgan tashkilotlardan biri bo'lgan ulardan jumladan said qutb said qutb bir ming to'qqiz yuz oltinchi yilda tug'ilgan bir ming to'qqiz yuz oltmish oltinchi yilda yigirma to'qqizinchi avgustda osib o'ldirilgan mashhur misrlik yozuvchi pedagog nazariyotchi inqilobchi shoir mana shu elliginchi oltmishinchi yillarda misr musulmon birodarlarining yetakchisi bo'lgan ya'ni iqvanul muslimini yetakchilaridan biri bo'lgan said qutub u kishini oltmish oltinchi yilda misr prezidenti jamal abdunasrga suiqasd uyushtirishdi deb ayblab osib o'ldirganlar videolari ham bor hatto ko'rishlaringiz mumkin shu asrda bo'lgan e, bu davlat ham o'z hissasini qo'shgan o'ziga yarasha xullas u uyog'i siyosat siyosat bo'lgan joyda shunaqa bir kirliklar har xil tuhmat bo'hxtonlar bo'ladi lekin bu kishi ham o'sha mazhablarni birlashishiga ko'r ko'rona muqallidlik muqallidlikni yo'qotishga va musulmonlar birdam bo'lishiga harakat qilgan bir shoir pedagog yozuvchi mana shu diyorda o'qib ketgan olimlardan bo'lgan ammo tafsir yozganlar bu kishi kitoblarida ya'ni tafsir qur'onni tafsir qilganlar o'sha tafsirlarida ulamolar aytishadiki al ba'zi uh, fahm ya'ni islomiy aqida sof aqida torligi sabab ba'zi joylarda xato kamchilik bo'lgan va shu yosh musulmonlarni radikalizm ya'ni radikal bo'lib ketishiga o'sha kishini kitoblari tavsiylari sabab bo'lgan deyishadi nima bo'lgan taqdirda ham bizlar hozir ko'r ko'rona muqallidlikni qayta tiriltirishga yo'qotishga harakat qilgan olimlarni aytyapmiz tarixdan esingizdami tarixdan keldik mana hozirgi asrimizgacha demak said qutub mana shu jamal abdunasrga suiqasd uyushtirishda ayblanib shogirdlari shunday qildi deb osib o'ldirilgan oltmish oltinchi yilda yana abul ala mavdudiy bu jamoatul islamiya degan bir uyushmani asoschisi bo'lib taqlidga ham qarshi bo'lib turgan ahli ilmlardan bo'lgan va hozirgacha bir ming to'qqiz yuz uchinchi yilda tug'ilib bir ming to'qqiz yuz yetmish to'qqizinchi yilda vafot etganlar jamoatul islamiya hozirgacha uyushmalari tashkilotlari yevropada shu diyorlarda musulmon diyorlarida bor o'zlarini ustavlari g'oyalari bilan chiqishadi demak u kishi ham ana shunga qattiq turganlar yana shu asrimizning buyuk muhaddis ulamolaridan bo'lgan shayx nosiriddin al albani rahimulloh bu inson aslida bu kishi haqida biroz gaplashishimiz kerak ko'pchilik ba'zi kitoblarni o'qib bu olam haqida negativ fikrda ya'ni salbiy fikrda bo'lib qolgan sabablari bor endi buni lekin aslida ulamolar ahli hadislar hadis ulamolari bu kishini ana shu zamonimizni muhaddis olimlaridan biri deb tan olganlar va buni o'zlari kitoblarida bir necha mujallad kitoblarida amallari bilan tasdiqlab berganlar shayx nosiriddin al albaniy aslida albaniyadan bu kishi keyinchalik turkiyaga ko'chib ketadilar otalari turkiyada mashhur olim hanafiy olim qozi bo'lgan deyishadi bo'lganlar keyin turkiyada bir kor sodir bo'lib ya'ni tafriqa bo'lib usmoniy imperiya yiqilib ketgandan so'ng otalari e, suriyaga hijrat qiladilar bu kishi suriyada istiqomat qilib o'sha yerda juda bir katta maktabani ya'ni kitobxonani e, ichida katta bo'lganlar desak ham bo'ladi keyinchalik kitobxona o'sha kitob jamonlarni hammasini deyarli o'qib keyin keyin kitob yozishga o'tganlar ustozlari otalari bo'lgan keyin bir nechta ustozlardan ta'lim olganlar xullas bu kishini ham o'sha zamonda har xil tuhmatlar bilan bo'xtonlar bilan odamlar radiya qilib yozib chiqishgan bu kishini siyratlari haqida alohida qiziqqanlar bo'lsa kitoblari bor o'qishlaringiz e, mumkin inshaalloh bu inson islomni salaf solihlarning aqidasi ostida qayta oyoqqa turg'izishga va mazhablarni birlashtirishga o'z hisslarini qo'shishga harakat qilgan olimlardan biri bo'lgan yani mana shu mutaassibchilik muqallidlik ko'rko'rona ergashishlikni qattiq turib mana yani shu diyorimizda zamonimizda kitoblar yozgan va ko'p jiddi jahd ko'rsatgan olimlardan birlari shayx nasuriddin al albani endi bu kitob o'tayotgan kitobimiz al ma'sumiyni shu kitobda yozgan joylari bor alloma shayx alboniy va ma'sumiyning uchrashuvlari bo'lgan mana shu kitobda kitobdan o'tyapmizu bular ikkita olim bir birlari bilan uchrashganlar shu haqida kitobdan bir iqtibos keltirdim diqqat qiling o'sha paytda ham mana shu mutaassibchilik yo hadisga ergashishlik bo'lgan va bir birlari bilan raddiya qilgan va olimlar raddyalarida kitoblarida axloq bilan radya qilganlar mana shu asrimizda hozir man bitta ikkita kitoblarni keltiraman tolibinlar bilishadi inshaalloh bir ming to'qqiz yuz qirq to'qqizinchi yil aytyaptilar bu kishini shogirdlari al ma'sumiyning shogirdlari aytyaptilar shu yili shayx alboniy makki mukarramaga haj farzini ado etgani borib alloma ma'sumiyning ziyoratida bo'ladi va ma'sumiy rahimulloh unga ushbu kitobdan bir nusxa hadya qiladi ya'ni hadiyatu sulton ana shu kitob ana shu kitobni yangi yozgan bo'lgan paytlari ushbu kitobi hadyatu sulton kitobi to bir ming to'qqiz yuz yetmishinchi yilgacha shayx alboniyning kutubxonasida turadi shu yo'li damashqda kitob va sunnatga chaqiruvchi salafi solihlar uslubida va mazhabiy taqlidchilar o'rtasidagi xilof o'ta keskin tus olib taqlid tarafdorlari umuman salaf solih yo'lidagilar da'vatiga xususan shayx alboniyga qarshi ikkita kitob chop qilib tarqatishadi salbiy nomlari chiqqan dedimu shuning sabablaridan biri ana yani shu ikkita kitob o'sha paytda taassubchilik juda qattiq bo'lgan yetmishinchi saksoninchi yillargacha kitob yozgan olimlar ulardan biri shayx muhammad homid rhhning luzum hasman lil diniya ya'ni diniy anarxiyaga barham berish uchun imomlarga ergashish lozimligi deb nomlangan kitob bo'lib muallifi unda shayx alboniy rahimaullohni sifat salatul nabiy ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasalamig namozlarining sifati kitobi muqaddimasida keltirgan to'rttala imomning so'zlaridan parchalar naql qilib ularni kitob va sunnatga qaytishga va bu ikki asosni salaf solihlar tushungandek tushunishga chaqiruvchilarga raddiya bildirishdi o'z so'zlarini asosga aylantiradi u kishini raddiya bildirishlarida o'z so'zlarining asosga aylantiradi va ko'p raddiyalar yozadiki biz muqallid bo'lishimiz kerak ulamolarga taqlid qilishimiz kerak xolos deb davo qiladi ikkinchi kitob ahmad al bayuniy u kishi mushrifligi ya'ni rahbarligi ostida chop qilingan ijtihod va mushtahidlar kitobi edi shundan so'ng ustoz muhammad aid abbosiy mazkur ikkala kitobga raddiya sifatida ushbu hadiyatu sulton kitobni qayta chop qildiradi o'sha paytda yetmishinchi yillarda mana shu kitobni qayta chop qildiradi raddiya qiladi qarang raddiyalar hozirgi zamonimizda youtubeda televideniyada yo audioda telegramda bo'lsa o'sha paytda kitob bilan bo'lgan olimlar bir birlariga ge raddiya qilganlar lekin kitobni o'qisangiz agar bunaqa haqorat so'zlar e, onangdan olib otangdan olib go'rga tiqib yondirib kuydirib hammasini yer bilan yaxson qilish yo'q ilmiy saviyada axloq bilan odob bilan raddiya qilgan sizni fikringiz noto'g'ri deb bilamiz chunki mana bu abc d deb dalil keltirgan bular ham shu jumladan sizni fikringizni noto'g'ri bildiramiz mana shu mana shu mana shu şu. shunaqa kitoblar bo'lgan o'sha payt ustoz muhammad aid abbosiy alloma ma'sumiyning ushbu risolasi mavzusini o'quvchi ongiga yaqinlashtirish maqsadida uning sarlavhasi ostiga musulmon kishi to'rt mazhabdan muayyan bir mazhabga ergashishga majburmi degan qo'shimcha sarlavha qo'yadi chunki bu kitobni sarlavhasi nima edi shu o'qiyotgan kitobimiz yaponiya musulmonlariga esizdami yaponiya musulmonlaridan savol kelganieda o'shanga javob berib salloha shunaqa bo'lib qoldi lekin ustoz muhammad aid abbosiy musulmon kishi to'rt mazhabdan muayyan bir mazhabga ergashishga majburmi deb sallohani qo'shib qo'ydi chunki shu mavzuda edi va shu bilan tarqalib ketdi ikkinchi marta lekin mazhabga juda qattiq mutaassib bo'lganlardan biri bu kitobda keltirilgan gaplarga chiday olmay tiliga kelganini ayta boshladi endi bu yaqin asrlar kelib boshlayapti va o'zining al mazhabiyais ya'ni mazhabsizlik islom shariatiga tahdid soluvchi eng xatarli bid'atdir deb nomlangan risolasini chiqardi va bu kitobni manimcha o'zbek tilida ham tarjima qilingan Uh, bemazhablik yangi bidat degan uh, bir kitob o'shanda muhammad aid abbosiy unga radiya sifatida bidatu taassubil mazhabi degan mazhabchilik taassubi bidati kitobini yozdi ya'ni qarang bu kishi bu olim bu kitobni yozsa bu tarafdagi olim yana bu kitob yozyapti aslida bu bidat deyaptilar bemazhablik bid'at deb chiqargan olimga raddiya qilib yo'q aslida mutaassiblik mazhabchilik taassubi bidat deb yozganlar manimcha buni hali o'zbek tilida tarjima qilinmagan boshqa tillarda chiqqan bu kitob o'qisalaringiz mashaalloh juda ham qattiq yozgan lekin muhammad aid abbosiy shiddat bilan yozgan olimlardan bu kishi ham mana bu masumiy ham shiddat bilan yozgan olimlardan endi mumkin ba'zilarga yoqmasligi mumkin ba'zilar qattiq olibdilar deyishlari mumkin lekin o'sha payt o'sha zamonda mos bo'lgan e, yozganlar xullas alloma ma'sumiy rhlning ushbu hidoyatu sulton ya'ni yaponiya musulmonlariga sultonning hadiyasi kitobi bir ming uch yuz to'qson sakkizinchi hijriy bir ming to'qqiz yuz yetmish sakkizinchi milodiy yillarda qayta chop qilindi va buni ustozlarimizdan birlari alhamdulillah o'zbek tiliga tarjima qilindi bu kitobni islom nuri nuqta kom yoki islom nuri nuqta org yo islom nuri nuqta info veb e, sahifalaridan yuklab olishlaringiz mumkin maa anchagina kitob yaxshigina kitob e, hozir chop qilib uni xalqlarga tarqatildi qo'ldan kelgancha shuni kitobni o'qinglar juda ham bir batafsil kirib ketganlar mazhabga <laughs> taassub <laughs> qilishni oqibatlari haqida kitobda aytyaptiki olim uchinchi nashri tugab ketgach noshir uni yana qayta chop qilishga azm qilib mendan uni tahqiq qilishni so'radi va men qo'limdan kelgancha uni tahqiq qildim muxoliflardan umid shuki olim aytyaptilar shogirdlari ya'ni muxoliflar bo'ladilaru muxoliflardan umid shuki bizga nisbatan ko'ngillarini kengroq qilsinlar chunki fikrlardagi ixtilof do'stona munosabatlarga putur yetkazmasa yaxshi bo'lardi va menga xolis nasihat qilishga urinsinlar chunki nasihat xolis niyatli va ko'ngli toza odamning tutumidir rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki hikmat mo'minning yo'qotgan narsasidir qayerda topsa ham unga haqliroqdir dedilar alloh taolo o'zi madadkor bo'lsin deyaptilar darhaqiqat hikmat mo'minning yo'qotgan narsasi masalan siz biz bir hamyoningizni yo'qotib qo'ysangiz ichida bir o'n ming dollar bor bir johil qip qizil o'g'ri olib kelib sizga bersa agar yo'q man o'g'ridan olmayman hamyonimni deysizmi johillardan hamyonimni olmayman degan odamni o'zi johil bo'ladida shunaqami olaverasiz qiyos qilib aytyaptilarki hikmat ilm hikmat mo'minning yo'qotgan narsasi qayerda yo'qolgan bo'lsa kimdir topib bergan bo'lsa olaveradi yo man undan olmayman demaydi biz kerak bo'lsa mutaassiblarning kitobini o'qib o'shalardan manfaat olib aytamiz xalqlarga mutaassib bo'lsa ham muqallid bo'lsa ham johil bo'lsa ham ba'zilari mazhabparast bo'lsa ham manfaatli gaplarni olamiz kitoblardan aytamiz chunki hikmat mo'minni yo'qotgan narsasi lekin mutaassibchilik shunaqa bir dard ekanki kimniki olib kelmang allomiy jahon bo'lsa ham olib kelib haqni tushuntirsa yopib olgan ko'zini bo'ladi u mutaassib mana shu bo'ladi faqat o'zi aytgan olimlari yo mazhablari yo kitoblaridan bo'lsa u to'g'ri bo'ladi boshqa olib kelsa noto'g'ri bo'ladi afsus shunaqa bo'ldi o'ttiz yil uh, mana shu oy taqvimni ko'rishni targ'ib qilindi o'ttiz yil oyni ko'rish sunnat hozirgi taqvimlarga ko'r ko'rona ergashish yaxshi emas chiqib oyni ko'ringlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar deb o'ttiz yil da'vat qilindi yo'q bu vahobiylarniki salafiylarniki radikallarniki bo'lib kelindi endi o'ttiz yildan keyin diniy idora kelishib birlashib aytishdiki yo'q bu sunnat ekan buni chiqib faloncha diyordan oyni ko'rishimiz sunnat ekan u ko'rish kerak ekanu sunnatni ihyo qilish kerak ekanu deb mana shu sunnatni alhamdulillah ihyo qilishyapti birinchi yil shunaqa bir xushxabardan bahramand bo'ldik endi alloh taolo davomi qilsin shunaqa xushxabarlarni shunaqami ana alhamdulillah alloh taoloni fazli bu bilmadim yana o'ttiz yil kerak bo'lsa agar bironta bir masalani chiqarishga endi farzandlar nevaralar inshaalloh shogirdlar eshitayotgan bo'lsa agar yetkazasizlarda nasib bo'lsa mayli yuz yil ketsa ham lekin shu haqiqatni sunnatni shunaqa qilib dava, da'vat qilish kerakki mayli yuz yildan keyin bilsa ham e o'sha bir da'vatchi ukamiz bor edi birodarlari bor edi shogirdlari bor edi haqiqatni gapiryibtiyu yuz yil shuni bir bidatchiga chiqargan edik desin mayli lekin sunnat o'lmaydi hech qachon mumkin yiqiladi sirpanadi chang bo'ladi lekin o'lmaydi qayta tiriladi alloh taolo shunaqa sunnatlarni tiriltiradigan mujtahid olimlardan bizlarni chiqarib zurriyotlarimizdan chiqarsin amin ana endi u yerda ulamolar ko'p ibn boz ibn usaymin ko'p ko'p allomalar chiqib shunga raddiyalar muqallidga muqallidlikka radiyalar qildilar endi yana ular o'tib ketdilar ularni shogirdlari shayx nosiriddin alboniyning shogirdlari bizni ustozimiz doktor bilar abu amina hafizulloh zamonimizdagi mazhablarga mutaassibchilik va ko'r ko'rona taqlid qilishning sabablari haqida o'zlarining fiq evolyutsiyasi kitoblarida bir yuz qirq yettinchi betida shunday yozadilar endi mana hozirgi bizni ustozimiz bizlar dars olamiz u kishidan hozirgi olimlar doktorlar aytayotgan gaplar diqqat qiling mana hozirgacha yetib keldik ko'pchilik ulamolar to'rt mazhabdan biri shaklida mazhabga asoslangan yo mazhabiy islomga qattiq bog'langan bu bilan ular o'zlari bilmagan holda musulmon xalqi o'rtasida bo'linish va tafriqani davom ettirmoqdalar go'yoki bu jarayonning yaqin kelajakda tugashshiga umid ham yo'qdek deyaptilar ya'ni shu hozirgi holatimizni ko'rsak go'yoki parchalanib ketadi adashib ketadi faqat taqlid qilish kerak degan shiorlar ostida shuni qattiq turyaptilar deyaptilar nima bo'lgan taqdirda ham hozirda islomiy muassasalarning ko'pchiligida fiq xil muqorinni ya'ni qiyosiy fiq fanini unga katta ahamiyat berilib hadis ilmi bundan bir asr oldingiga qaraganda ancha ommalashgan deyaptilar haqiqatdan bir asr oldin shu bir asrgacha juda ham katta muammolar bo'lgan umuman esinizdami hanafiyni o'llanma unga berma o'ldir qo'lini sindir chiqar tashla shunaqa narsalar bo'lib keldi hozir ancha deyaptilar fihil muqorin fani kirdi barcha mazhablarni fanini o'rganishni islomiy universitetlarda muassasalarda kiritildi va shu narsa o'qilyapti ammo haqiqat shundaki bu ikki potensial dinamik va qayta tiklanadigan mavzular islomiy ta'limning mazhab tizimi tomonidan yo'q qilingan shu ikkita narsa ya'ni fi xil muqorim bilan barcha mazhablarni birga o'qish mutaassib bo'lmaslik qayta tiklanadigan mavzular islomiy ta'limning mazhab tizimi tomonidan yo'q qilindi bu deyaptilarki bir har bir davlat o'zini universitetini o'ziga moslashtirib qilyapti har bir universitet o'zi joylashgan mamlakatning rasmiy mazhabiga amal qiladi sababi islom huquqi o'quv dasturining barcha asosiy fiq kurslari davlat mazhabiga muvofiq o'rgatiladi bu amallar ushbu davlatning mazhabiga mos keladigan qozilarga bo'lgan mahalliy hokimiyatlarning ehtiyojlarini qondirish uchun amalga oshiriladi qarang yana taqalib siyosatga taqalyapti bu aslida fiqqiy mazhablar har bir davlatning siyosati boshqaruvi tomonidan kontrol qilinyapti deyaptilar bu bunaqa bo'lmasligi bu kerak barcha mazhablar o'rganilishi kerak musulmon bilishi kerak qolgan mazhablarni fikrini bilishi kerak qanaqa fikrniim nima nima uchun bu masalan tahorat buziladi deyapti shofiylar agar ayolga teginsa tahorat buziladi nima uchun musulmon odam bilishi kerak va uni noto'g'riligini ham boshqa mazhablar dalil bilan hujjat hüccad bilan hujjatlash kerak ya'ni ilmiy bahs bo'lishi kerak jumladan boshqa mazhablar ham nima uchun masalan hanafiylar qon chiqsa tahorat buziladi deydi nima uchun bunga dalil bo'lmasa bu ham oyat hadis bo'lmasa ham ijmo bo'lmasa ham nima uchun hanafiylar qon sindiradi deydi bilish kerak abu hanifa nima uchun bu haqida gapirdilar va agar zaif bo'lsa fikri u yerning dalilini bilish kerak shunda fikrlar dunyoqarashlar rivojlanadi shuning uchun aytyaptilarki bu ahvol juda og'ir to'g'ri har bir universitetda fiql muqorin har bir emas o'zi bir ikkita shu misrda saudiyada masalan qatarda e, fiql muqorin o'rganayotgan bo'lsa ham lekin uni e, uslubi uni baribir mutaassibligi ta'sir qiladi bu mazhabdan boshqa mazhab fikrini olsa boshqa din vakili bo'ldi degan hayol bo'ladi odamlarda boshqa mazhabga o'tib ketdi desa agar tamom u boshqa dinga o'tib ketdi degan hxayol bo'ladi bu mumkinemas bu narsa bu mutassibchilikni oqibati shunga olib keladi deyaptilar mumkin emas bunaqa bo'lmagan tarixda shu jumladan ulamolar shu asrimizda mazhablarni birlashtirish uchun va ongni oldinga olib kelish uchun ijmoni qayta tiklashga uringanlar har xil shurolar tashkilotlar muassasalar tashkil qilingan hozirgi davrda texnologiya rivojlanib ketdi deyaptilar ustozimiz olim telefon internet veb sayt ijmoni ijmo qilishga icma sharoit bor ilgarida nima uchun yo'q edi chunki shu texnologiya yo'q edi olimlar bir o'tirib birga bo'lib turishlmasdi oylab safar qilishlari kerak edi lekin ular qidiruvda bironta podshohni nimasi topib olsa o'ldirardi hozirda ancha samolyot chiqdi mana boshqa narsalar e, internet zoom bo'lyapti hozir shunaqami skype o'sha payt mana bu kitobni yozgan paytlarida birinchi chiqqan vaqtlari biz o'sha darslarga aytgan edilar ki shunaqa bo'lyapti uyushmalar tashkil qilinib olimlar chaqirilyapti avqoflar robitatul alamul robitatulalam ya'ni islom olami uyushmasi degan narsalar chiqdi qatarda dubayda abu dabida har xil joylarda tashkilot o'zini konferensiyasini o'tkazadi mana shu diyorlarda isna ikna masalan boshqa boshqa chiqyaptiyu musulmonlarni chaqirib ahli ilmlar toliblar chaqirib bir masalani tashlanadi yangi chiqqan masala masalan bitcoins kriptovalyuta yangi chiqdi shunaqami shu masalani ustiga ishlab fatvo chiqarish uchun olimlarga beriladi va ular tadqiqot qilinadi har bir olim o'zini vatanidan borib kitobidan o'qib nima qilib bir kun mo'ljallanadi hamma olim uyushmaga keladiyu o'zini fatvolarini aytadi oxirida masalan fatvo berib mana shu narsa harom yo mana shu narsa halol deb har bir uyushma nomidan javob beriladi fatvo beriladi agar fatvolarni o'qisangiz agar tagida yoziladi shunaqami masalan ro islamiy aytdi ikna aytdi isna aytdi yo yevropa olimlari aytdi saudiya olimlari aytdi deb fatvoni tagida yoziladi ular ijmo qilyapti qo'ldan kelgancha darhaqiqat ushbu yig'ilishlar ba'zan qo'l kelsa ba'zan qo'l kelmaydi sababini bilasizlarmi ushbu tashkilotga butun boshli davlatdan to'rt yo besh yo o'n kishi o'sha davlat vakili bo'lib keladi shunaqami bir boshli davlatni masalan deylik hanafiy fithiga amal qiladigan davlatni o'nta vakili keladiyu butun yer yuzidagi olimlar boshqa mazhablarni fikrini olib olgandan so'ng o'z vataniga borganda bu fatvoni olib unga tadbiq qilolmaydi yana o'sha zaiflik yana o'sha yo' biz u fatvoni olib kelsa ham biz hanafiylar deydi bu shofiylar deydi buni qo'y deydi ana shunaqa bo'lib chalkashlashib ketyapti olim aytyaptilarki o'z yurtidagi xalq o'zining ota bobosidan qolib ketgan tushunchasi bilan ish yuritishni xohlashadi va bu masalalar ijobiy tarafga yordam bermaydi bor <laughs> harakat qilinyapti uyushmalar bor lekin mutaassib bo'lgan xalq man ota bobomni qanday ko'rganman deydi xuddi shunday ergashaman deydi vaholanki ota bobolari adashgan bo'lsammi deyapti alloh taolo qur'onda esingizdami oyatlarni keltirgan edi demak hozirgi zamonimizgacha mutaassibchilikni ko'r ko'rona muqallidlikni sindirish harakatlari ketyapti qilinyapti endi ollohu alam qachongacha bu boradi mumkin inshaalloh bizlarni zurriyotlarimizdan bir buxoriylar samarqandiylar zurriyotlari chiqib shu davo bir dardga davo topib islom ummatini birlashtirishga bir sababchilardan bo'lishi ajab emas duo qilaylik alloh taolo bizlardan shunaqa sizlardan zurriyotlarni olimlarni ulamolarni chiqarsin islom ummatini yana qaytarib birlashishiga sababchilardan qilsin bizlarni gunohlarimiz xato kamchiliklarimiz sabab ham ana shunaqa tafriqalar bo'lishi mumkin alloh taolo aytgan ediktafarrau alloh taoloni qur'oni islomi sunnatga mahkam bog'laninglar tafriqa tafriqa bo'lib ketmanglar degan alloh taoloni oyatiga amal qilishga olloh muvaffaq qilsin نقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأستغفروه فإنه غفور رحيم سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته